Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguchilar. Assalomu alaykum, aziz Sharq Turkistonli qarindoshlar. Germaniyaning Munxen shahridagi Sharq Turkiston Azodlik nashriyati qarmog'idagi Azodlik televiziyasining xabar programmasiga xush keldinglar. Aziz qarindoshlar, Uyg'ur milliy azodlik harakatining rahbari Rabia Qadirxonim 28 iyul kuni Yaponiyaga yetib turib, Yaponiyada elib bordigan rasmiy davlat ziyoratini boshladi. Rabia Qadirxonim Yaponiyadagi asoslik matbuot muxbirlari, kishilik huquq tashkilotining mas'ullari va Yaponiyadagi Uyg'ur jamiyatining mas'ul va a'zolari, shuningdek Yaponiyada yashayotgan Uyg'urlar tomonidan nihoyatda qizg'in kutildi. Rabia Qadirxonim 29 iyul kuni o'rinlashtirilgan muxbirlarni kutilish yig'inida Xitoy hokimiyatining Uyg'ur xalqi ustidan yurgizayotgan mustabid zulmini va 5 iyul Urumchida Uyg'ur xalqi ustidan elib borgan bu qonli qirg'inchilik harakatini dunyo jamoatchiligiga fosh qildi va bu qitimlik Urumchida yuz bergan va Sharq Turkistonda yuz bergan bu qonli qirg'inchilikning asosli mas'ulining ya'ni javobgarningki Xitoy hokimiyati ekanligini Xitoy hokimiyatiningki buni xalqaro adolat oldida cho'qim javob berish kerakligini o'tirib qo'ydi. Rabia Qadirxonim muxbirlarning kutilish yig'inida yana mundaq dedi.記者会見し 中国政府の民族政策は失敗していると批判しました。 Hayatıda Uygurların nime 60 yıldan beri Uygur halkına faydası bulmagan bu 60 yılın bizge faydası bulduğunu ben işlenmeyim ben. Çünkü Xitay hükümeti azsallık milletle siyaseti de mağlup oldu bu kıtım. Çünkü bunun buna azsallık milletle bilen Xitayların ittifakı yakşı Şeyh Uyvindin deydi. Onun hemisi yalgan çıktı mağkıtım. 60 yıl oğandı köydünler. Şunu bunun bizge yakşılık ekildiğini ben işlenmeyim. カージル主席はこのように述べて中国政府を厳しく批判するとともに 中国の新疆ウイグル自治区で 7月 5日 に起きた大規模な暴動について私は一切関与していないと重ねて強調しました。また世界ウイグル会議が求めているのは新疆ウイグル自治区の中国からの独立ではなく民族の自決権だと訴えました。さらに中国の当局に対し 世界ウイグル会議との対話を求めると述べて話し合いによって現状の打開を図ることに意欲を示しました。 カージル主席はこのように述べて中国政府を厳しく批判するとともに中国の新疆ウイグル自治区で 7月 5日 に起きた大規模な暴動について私は一切関与していないと重ねて強調しました。また世界ウイグル会議が求めているのは新疆ウイグル自治区の中国からの独立ではなく民族の自決権だと訴えました。さらに中国の当局に対し 世界ウイグル会議との対話を求めると述べて話し合いによって現状の打開を図ることに意欲を示しました。